mana akalar keldik shu pirvoldan, shunday kirasilari ko'prikdan tushib ol, mana bitta shunday qarasalari u bashni bor, mana bashni bor, mana bashni bor, mana man chiqib ketyap turgan joyda bashni bor. Endi qarasalari daraxtlar yonida shunday bashni bor. Kelasizlar bemalol, mana tepaga chiqishlaringda, mana tepaga chiqishlaringda mana gul bor, mana ikkita sariq gul bor, xudo xolasa Alloh mo'jizasi, mana ikkitasi uchta ekan. Mana bitta oq gullar bor, mana mana shu gullardan chiqib kelaverasizlar, mana mana shu dachamiz, mana mana shu ponni dacha, mana ponni dacha. Bu safar ponni oldim ben, mana bu safar ponni oldim, mana tog'i bilan olyapman, mana mana tog'i bilan olib ketyapman, mana mana kelaverasizlar xudo xolasa. O'zim ham shu yerdaman, xudo xolasa ana chiqib ketyapman inshaalloh. Undan kelgancha shunaqa Rustam akam tayyorlanglar, syomka qilishgan ekan desalari bemalol kutib olishadi. Mana gullargacha ko'rsatdim, chiqqan joylarimgacha ko'rsatdim. O'zim hali tepaga chiqib ketyapman xudo xolasa, ana tepaga chiqib ketyapman, sekin tepaga chiqyapman. O'tgan safar men kelganimda sigir molchalar bordi, yo'q ekan. U Firqatjon ko'rgan ekan shu molchalarni. Ha, Firqatjon ekan so'zim. Akalar, mana pirvalda maza qil, dam olyapman. Sizlar ham kelinglar, maza qilib ketinglar. Mana o'zim ham sekin chiqib ketyapman, mana mana salqinligini qarang ularni. Daraxt edi, salqin muzdi o'tiriladi, maza qil, mana salqin, mana boringizga shukur. Mana amakim dam olyaptilar, kasbikorlarga umrlariga rizqlariga Alloh. Qayerdan keldingiz amaki? Farg'ona rayonidan. Boringizga shukur, sog' bo'ling, omadingiz bersin. Shunaqa farzandlar ota onalar olib kelib duolarni olib ketsin sizga o'xshagan. Boringizga shukur, sog' bo'linglar. Olajon sog' bo'ling, rahmat. Shunchalik xalq xizmatini qilyapsizlar, Alloh rozi bo'lsin. Nima niyat qilganmisizlar? Alloh taolo niyatlaringiz. Kimidir ota onasi bo'lsa, shu amakimga o'xshagan ota onasini olib ketsin, dam olib ketsin, o'zlari dam ololmasa ota onalarini ham dam oldirib duosini olsin. Borlaringga shukur, sog' bo'ling. Gap yo'q. Ye amaki, mana bolalarga shu dacha xo'jayini omadsiz bersin, sog' bo'ling. Ye mana hoji akam ham ketdilar, Alloh rozi bo'lsin hoji aka, boringizga shukur. Sizlarga farzandlar o'stirgan ziyrahmat, shunchalik dadasini mehr qil, boring tog'larga o'ynab keling deb. Shunaqa farzandlardan tug'ishni Allohdan so'rab qolaman. Ota onasini qadriga yetadiganlarni tan joni sog' bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Ye mashalloh, qarang shunchalik ota onasini mehrivoq, ota onasini duosini olgan odamga rahmat. Shunchalik pirvonlarga olib borib dam oldirib, bir siqqina kovob yeb, onajon dadajon katta qilib qo'ydingiz, shunchalik voyaga yetkazmaslik kovob qilib beray deb turgan farzandlar uchun video chiqardim. Omadlaring bersin, sog' bo'linglar. Mana xolasalaring, mana bitta yotadigan joy ham bor, mana yotaverasizlar ham xolasalar, mana bollaringga shukur. Mana bizni joylarimizda shunaqa. Hoji aka, toqqa chiqamizmi? Boringizga shukur, sog' bo'ling. Videolar mobillar bitta bo'lib, yallak.